assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlarga chala tug'ilgan bolalar fiziologiyasi rivojlanishi va parvarishlash asoslari to'g'risida bir nechta ma'lumotlarni berib o'taman demak boshladik bola dunyoga kelgandan boshlab jadal o'sa boshlaydi bu davrda bolalar juda nozik bo'lishadi ayniqsa muddatidan avval tug'ilgan chaqaloqlar juda nimjon va zaif bo'ladilar muddatidan avval tug'ilishiga olib keluvchi xavf omillari sotsial demografik ya'ni oilaning mustahkam emasligi past ijtimoiy hayot yosh oilalar va tibbiy jihatdan ilgari o'tkazilgan abort ko'p marta farzand ko'rish homilaning gemotitik kasalliklari rezos konflikt natijasida kelib chiqqan onaning surunkali kasalliklari bo'lishi mumkin bundan tashqari bolaning muddatidan oldin tug'ilishida kasb zararligi zararli odatlar homiladorlik vaqtida jismoniy va ruhiy jarohatlar ham sabab bo'lishi mumkin chala tug'ilgan bola deb homiladorlikning yigirma ikkinchi haftasidan o'ttiz yettinchi haftasigacha bo'lgan oraliqda tug'ilgan va tana vazni besh yuz gramdan og'ir bo'lgan chaqaloqlarga aytiladi ushbu ko'rsatkichlar jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan kiritilgan chala tug'ilganlikning bir necha darajalari bor ularni darajaga bo'lish tug'ilgan bolaning tana vaznidan kelib chiqib belgilanadi agar bolaning tug'ilgandagi vazni bir kilogramdan past bo'lsa ekstremal vaznli chala tug'ilgan bola bir yarim kilogramgacha bo'lgan bolalar kam vaznli chala tug'ilgan bolalar bir yarim kilogramdan tug'ilganlar esa oddiy chala tug'ilgan bolalar deb yuritiladi chala tug'ilgan bolalar qanday ko'rinishda bo'ladi chala tug'ilgan bolalarning tashqi ko'rinishi normal o'z muddatida tug'ilgan bolalardan farq qiladi teri osti yog' qavati chala tug'ilgan bolalarda yupqa yoki umuman bo'lmaydi teri qoplami nozik to'q qizil rangda burishgan bo'ladi kindik qorinning pastki sohasida joylashgan bo'ladi sog'lom tug'ilganlarda esa kindik qorinning markazida joylashadi ularning boshi tanasiga nisbatan juda katta bosh chanog'idagi birikmalar va kichik iliqqildoqlar ochiq holatda katta liqqildoq esa o'lchami kichik chunki suyaklar suprasi demak to'liq o'z joyiga tushmagan bo'ladi quloq suprasi juda yumshoq tirnoqlar esa yupqa barmoq ifalangalarini to'liq qoplamaydi chala tug'ilgan qiz bolalarda katta jinsiy lablar kichik lablarni to'liq qoplamaydi va jinsiy oraliqda qizil rangli tirqishni ko'rish mumkin o'g'il bolalarda esa moyaklar yorg'oqqa tushmagan va yorg'oqning o'zi to'q qizil rangda bo'ladi kindikning ajralishi qiyin bo'ladi va yara ham sakkiz to'qqiz kun ichida bitadi chala tug'ilgan bolalarda a'zolar tizimi homiladorlik vaqtida to'liq shakllanmagan va funksional jihatdan yetilmagan bo'lganligi sababli tashqi muhitga moslashuvchanlik ham qiyinchilik bilan amalga oshadi sog'lom o'z muddatida tug'ilgan bolalar uchun xavf tug'dirmaydigan kasalliklar chala tug'ilganlarda og'ir kechishi mumkin chala tug'ilgan bolalarning asab tizimi bosh miyaning shakllanishi homiladorlikning erta muddatlarida boshlanadi shuning uchun muddatidan ancha ilgari tug'ilgan bolalarda ham bosh miya qismlari shakllangan bo'ladi lekin miyaning o'tkazuvchi tizimining yetilishi to'liq bo'lmaydi ya'ni nerv tolalarining ustini qopladigan parda minizatsi to'liq shakllanmagan bo'ladi shu sababli turli a'zolarga nerv impulslari bormaydi va a'zolarning funksiyasida kamchiliklar kelib chiqadi melinizatsiya jarayoni posttanal tug'ilgandan keyin davrda ham davom etadi sog'lom o'z muddatida tug'ilgan bolalarning miyasi ham tug'ruq vaqtida kuchli zo'riqishga uchraydi miya pardalariga tushadigan bosim kuchli bo'lganligi sababli spazm holatlari miyada qon aylanishining buzilishi miyaga qon quyilishlar kelib chiqishi mumkin lekin bunday jarayonlar chala tug'ilgan bolalarda yaqqol namoyon bo'ladi asab tizimi bilan bog'liq muammosi bor muddatidan avval tug'ilgan bolalarda harakatlanish qobiliyati va mushaklar tonusi past reflekslar kuchsiz yoki umuman yo'q qo'l va oyoqlarning tortilib turishi ko'z olmasining tortilib qolishi va g'ilaylik ham kuzatilishi mumkin embrionlik davrida shakllanadigan eng asosiy refleks so'rish refleksi chala tug'ilgan bolalarda saqlangan ammo kuchsiz bo'ladi muddatidan juda erta tug'ilgan chaqaloqlarda esa so'rish refleksi bo'lmasligi ham mumkin bunday bolalarda so'rish refleksini rag'batlantirish uchun maxsus chora tadbirlar o'tkaziladi bunda og'iz atrofi mushaklarni massaj qilish va maxsus so'rish uchun shisha idishchalardan foydalaniladi bundan tashqari chala tug'ilgan bolalarda termoregulyatsiya funksiyasi ham to'la yetilmagan bo'ladi ular issiqlikni oson ajratishadi ammo o'zlarida hosil qilish va ushlab turishga qiynalishadi ularning ter ajratish bezlari funksiya bajara olmaydi va buning oqibatida bolalar qizib ketaverishadi shuni inobatga olib chala tug'ilgan bolalar maksimal darajada qulay sharoitda parvarish qilinadi ular qizib ketishlari va sovuq qotmasliklari zarur shu kabi qulay sharoit neontologiya bo'limlarida maxsus belanchaklarda bo'lib u yerda doimo bir xil harorat saqlanib turadi ya'ni o'ttiz olti gradus chala tug'ilgan bolalarning sezgi organlari bola tug'ilgandan bir kundayoq ishlashni boshlaydi chala tug'ilgan bolalarda o'z muddatida tug'ilgan bolalarga qaraganda ko'proq sudurgilar yuz beradi bunga sabab bosh miyaning organik zararlanishi epilepsiya baland tana harorati moddalar almashinuvidagi o'zgarishlar bo'ladi ammo o'z muddatida tug'ilgan bolalardagi talvasa holatlari chala tug'ilganlarga bo'ladigan sudrgilardan farq qiladi masalan sog'lom tug'ilgan bolalarda talvasalar kloniko tonik ko'rinishda bo'lsa ya'ni mushaklar qisqarishi so'ng uning bo'shashishi bilan davom etishi chala tug'ilgan bolalarda esa ko'pincha klonik ko'rinishda namoyon bo'ladi ya'ni mushaklar bo'shashgan holatda har qanday sharoitda ham sudrorgi ya'ni talvasa holatlarini davolab demak choralarni ko'rish talab etiladi chunki talvasalarga sabab bosh miyada qon aylanishining buzilishi sabab bo'lib keyinchalik miyaning zararlanishiga ge olib kelishi mumkin chala tug'ilgan bolalarda ayniqsa ekstremal kam vaznli bolalarda ko'pincha bolalar serebral paraliji ya'ni shonlik kelib chiqadi bolalar serebral paraliji diagnozi bolaning bir yoshda qo'yiladi ammo kasallikning belgilari bolaning tug'ilishi bilan namoyon bo'la boshlaydi ayniqsa uch oylik vaqtda yaqqol bilinadi agar bolada mushaklari sust zaif agar bola oyoq va qo'llarini harakatlantira olmasa ikki uch oylik massaj muolajalari o'tkazilgandan keyin ham natija bilinmasa bunday bolalar serebral paralic xavf guruhiga kiradi agar bolada o'z muddatiga yarasha reflekslar hosil bo'lmasa motorikadan ortda qolsa ularga bolalar serebral paraliji diagnozi qo'yiladi yuqoridagi asab tizimi bilan bog'liq bo'lgan holatlarda chala tug'ilgan bolalar bilan nevropatolog mutaxassis shug'ullanadi bunday bolalarga davolovchi massaj buyuriladi davolovchi massajni onalar mustaqil ravishda uy sharoitida ham o'tkaza oladilar bu bola bilan bo'lgan psixologik aloqani ham tiklashga yordam beradi va tizimi shakllanishini rag'batlantiradi Oylamanki, shu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi agar videoyimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat Assalamu alaikum azizler. Kanalımız